Forish tumanida eng ulug' eng aziz bayram mustaqilligimizning 30 yiligi keng nishonlandi. Forishlik mehnat faxriylari, faol yoshlar, umuman barcha sohaning ilg'or vakillari ishtirok etgan yangi O'zbekistonda erkin va farovon yashaylik shiori ostidagi bayram tadbirini tuman hokimi kirish so'zi bilan ochib berdi. Darvoqa, bugun tumanda barcha sohalar jadal rivojlanmoqda. Ta'lim, sog'liqni saqlash, sanoat ishlab chiqarish sohalaridagi islohotlar bo'yicha tuman ahlini ish bilan ta'minlash borasidagi natijalar havas qilsa arzigulik. Keyingi 5 yillikda O'zbekistonda xususan mana shu Forish rayonida bo'lgan ishlar tahsinga juda bir loyiq ish. Hamma tomonida qurilish, hamma tomonida butun obodonlashtirish. Mustaqillik nimani berdi desa, har qanday odam aytadiki, mustaqillik bizga erkinlik, baxt, tinchlik, omonlikni berdi. Bu erkinlik, bu tinchlikni qadriga lekin yetishimiz kerak. Shunday tinchlikda, osoyishtalikda, farovonlikda hammamiz shu yoshlarimizni tarbiyalashda, ularga ko'mak berishda biz ustozlar, biz qariyalar ularga hamkor bo'lishimiz kerak. Butun Forish xalqini, butun O'zbekiston xalqini 30 yillik bayram bilan muborakbod etaman. Hammani xonadonlarga tinchlik, omonlik tilayman. O'zlariga sog'lik, salomatlik tilayman. Kelasi yilgi, bundan keyingi yillarda ham qatnashish hammamizga nasib etishini tilayman. Ko'plab yutuqlar e'tirof etilgan tadbir konsert dasturi bilan davom etdi. Jajji o'g'il qizlarning sho'x-shodon chiqishlari yu sportchilar ishtirokidagi sahna ko'rinishlari barchaga ko'tarinki kayfiyat ulashdi. Poytaxtdan tashrif buyurgan san'atkorlar ijrosidagi qo'shiqlar raqslarga ulandi. Qarang, mana bugun mustaqilligimizning 30 yillik bayrami. Mana Forish tumanimda keyingi 5 yillikda juda yuksak ishlar bo'ldi. Muhtaram yurtboshimizni yaratib bergan imkoniyatlardan xalqimiz xursand. Mana bayram tadbiri o'tyapti. Hamma xursand, xalqimiz xursand. Mana shunday ezgu niyatli, bir oq niyatli, pok niyatli o'zbek xalq O'zbekistonimizda har doim bayramlar yarashadi. Bayramlar bayramlarga ulansin. Shu fursatdan foydalanib bütün xalqimizni mustaqilligimizning 30 yillik bayrami bilan chin yurakdan muborakbod etaman. Shu kuni mustaqilligimizning 30 yilligi munosabati bilan tumanning ijtimoiy, iqtisodiy, ma'naviy sohalarida va jamoat ishlarida faol ishtirok etayotgan bir guruh forishliklar tuman hokimining tashakkurnomasi va esdalik sovg'alari bilan taqdirlandi.